motor ostida 1.5 turbina va 180 ot kuchiga ega motor yotibdi buni ostida. Bungaki turbina bo'lgani uchun minimal 92 benzin. Ko'ryapsizmi? Katta joy bo'ladi. Dam olishingiz, qayerga borsanglar bemalol yotib dam olsanglar bo'ladi. Aslida Abdu qo'ygan yaxshi abagrafda. 25 ming dollar. Akulani tishlari bor-ku. Xuddi shunga o'xshab chiqargan. 1.5 turbo motor va 150 ot kuchi bor. Unga propan qo'ysangiz bo'ladi bemalol. Agar danniga chiqsangiz, 6.5 ta 7 ta. Qancha joy kerak? 1-2 metrlardan bemalol sig'adi. Narxi 253 million. Azizlar, Monza va Tracker qotili keldi. O'zbekistonda mutlaqo yangi model. Bu mashinalar Monza va Trackerni choyini ichirib yuboradigan. Videoni albatta boshidan oxirigacha ko'ringlar. Polisi obzorlarini qilib o'tamiz. Vabshe komfortiga borib boy dod deb yuborasizlar. Albatta. Boshidan oxirigacha ko'ringlar. 150 ta ot kuchi, 180 ot kuchiga ega motorlari. Xullas polisi obzorlarini qarab ko'rasizlar. Albatta sizlarga ham yoqadi. Monzasi bor akalar, mana bu mashinani tezroq olinglar. Chunki komfort jihatdan ham, luboy jihatdan ham Monzani choyni ichirib yuboradi. Albatta narxini boshda oqrachi ko'ringlar, narxini aytib o'tamiz. Mana buni trekeri bor akalar, tezroq mana bundan olinglar-da. Bu oldi lyus Nissan'ga o'xshatib qilingan. Ashi komforti ham dahshat do'stlar. Videoga like bosinglar, videoni boshlaymiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli Abir Samarqand va Tashkent Motors ashaddiy ishqibozlari va obunachilari. Mana ko'rgansizlar, mana sizlarga bu qisqacha yangi kelgan mashina obzorini qilamiz. Bu albatta Jack M3 emas. Ya'ni Jack M3imizni ko'rgansizlar oldin, minivan va bundan tashqari Jack M4larimiz bor, mikroavtobus minivanlar. Aynan Jack kompaniyasiniki. Endi ko'pchilik ishqibozlarimiz so'ragan, Jacklarda crossoverlar va sedanlar keladimi degan. Bugun mana Samarqand filialimizda Jack GS6 crossover va Jack G7 sedan variantlarini qisqacha avzolarni ko'rib o'tamiz. Jack GS6 Jack kompaniyasining crossover hisoblanadi, ya'ni motor ostida 1.5 turbina va 180 ot kuchiga ega motor yotibdi buni ostida. Endi tashqi ko'rinishini oladigan bo'lsak, bizni O'zbekistondagi GM'ni Captiva'siga solishtirsa bo'ladi, ya'ni gabariti jihatdan sal pastroq, nu uzunligi boshqa tomonlari bir xil. Buni komforti ulardan ko'ra ancha qulay. Xo'p, tepada mana polni panoramli tom va lyuk mavjud. Undan tashqari, mana sizlarga bitta ko'rsatib o'taman. Oldida kamera 360 gradus, 360 gradus polni kamerasi bor. Baka o'ylarda. Bu yoqda ham kamera. Bu yoqda ham kamera. Ko'ryapsizmi? Orqada ham hamma joyda kamera. Ya'ni yurganingizda, burilganingizda, atningga o'rganingizda polni hamma tomonidan sizni xavfsizligingizni ta'minlab beradi. Ya'ni ko'rsatadi, ham ko'rsatadi, ha? Xuddi shunaqa. Mana ko'ryapsizlar, lyuk ochiladi, polni panoram. Polni panoram ekan. Endi buni asosiy, ya'ni gabaritni ko'rsatib turgan jihati bu balonlari. Ko'ryapsizlar, mana 235 55 R18, ya'ni 18 razmerli disk vitorm sistemasi bilan jihozlangan mexli balonlar. Buni olganingizdan keyin balonni almashtir, bozorga bor degan narsa bo'lmaydi. Bemalol xarid qilib, maza qilib haydasanglar bo'ladi. Endi oldi qismini ko'radigan bo'lsangiz, qaranglar. Faralar. Dumankaniki, i poворотlar hammasi joylashgan. Oldi mana bu yeri yonadi.
Yani lisan, litok kızda körgensler kudu düşünge yoksa yönel. Buraya hazır videoda onu görse batağımız. Kapıyo. Bana bir oda LED lighting sistem, yani jack uzunluk. Yani baka oyda doğum gidik 360 gradis kameraları. İyi bundan taşıkarı 5 kulça oyda su. Bunda mavcut. Ağız kalitini olanız. Bana pultu. Bu da yok. İki de boladı pultu. Yine de ikincisi Slipway Zona. Köpçülük bunu bilmedi ki bilmedi. Kursu botamız ana bir oda. Baka oyna Slipway Zona'sı yanma mavcut. Yani bu hazır ki zamanda diğerli parça konfortunu uzdu kamera boyken. Yani yanda ki yanda kana kadar haf yaklaşıyor musa orkadan kilidiyor musa albatta bu Slipway Zona yana sadece handa. Yine de orkadan mı lekiriz? Bir oda. Bak yani benzin bak. Ne için benzin kursu? Bunun ki turbine boyken için minimal 92 benzin. 92 ya ki ondan yukarı bula. Tavsiye kılın gel. Ne için litrelik bakı? O bak 50 litre bula da ki bunda. 50 litrelik bula. İkincisi bana orka tamamı. Orka görüntü görüyorsa cüdeyem ne diye stroke çıkan. Bir park troning var. İkide, ikide, üçte, dörtte park troning var. Latuma yıkalar ha? Aha. Karen, şimdi bir oda bana gülüştürleri ikide. Ulan gene ikilası. Şimdi bir oda karen. Zaten kamerası. Zaten bir kamera. Ya 360 kralı. Hamasi opsiya bitta bo'ladi, 360 bo'ladi. Endi orqada mana dvorniki, i bundan tashqari mana bu faralar ham yonadi. Endi bagajni ko'pchilik o'yladi, mexanik, ya'ni qo'lda ochadigan bo'ladi, lekin buniki elektronik bo'ladi, ya'ni bitta knopka o'rnatish bo'ladi. Yoki buni bosasiz yoki pultni buni ochasiz. Bosib turasiz. O'zi ochiladi, avtomatik turadi. Avtomatik ochiladi. Endi bagajni qarang. Juda ham keng, bundan tashqari shtorkasi ham mavjud. Bor ekan. Shtorka bor. Xo'p. Endi ichki zapaskalarni ko'rsatamiz. Zapaska bor mana. Juda ham katta. Biz ko'zimizga kichkina o'xshab ko'rinadi, lekin ancha katta. E bu yoqda kulish, pulish, damkratlar buni ostida bo'ladi. Xo'p, bagaj ham katta keladi. Endi yopishga xohlasangiz pul bilan yana bosib turib yopasiz yoki buni bosasiz yana. E bunda mana bir xavfsiz sistemasi ham mavjud. Sırası kaytar var. Aga bir tane sen korsatı batıyor hazır. Açık durgen faydı. Bana bagaj gördüler. Kengili gene iyi bundan taşkara ama sizin kere yatadı hazır. Ben açık korsatı ama. Oo ana. Ne bol yatıp baksan bolayken ha? Benim ona boladaki yatıp siz bunu sen yatadı hazır. Ko'ryapsizmi? Katta joy bo'ladi. Dam olishingiz, qayerga borsanglar, bemalol yotib dam olsanglar bo'ladi. Mehmonxona ham shart emas. Xona ham shart emas. Zo'r. Katta. Xo'p. Endi yoqib qo'yaylik. Endi asosiy qismdan bittasi ichki salonni ko'rib o'tamiz. Xo'p, azizlar, mana qaranglar, eshiklari, mana mexanik masalalar bilan hamisha qilinadigan apartamentlari, kelibdi mana ularda. Bular yonadi. Masalan, yonadi, mana. Mana bu tepasi, mana bu karbonga o'xshagan joylari yonadi. Karbonga o'xshagan joylari yonar ekan. Xo'p, bu yerda kolonka, bu yerlari plastik ekan. Juda ajoyib, bu yerda glansli. Xo'p, mana ichki salonlari tanishtirib o'tamiz endi. Xo'p, endi salonga keladigan bo'lsak, qarang. Asosiy salon kirish bilan birinchi ko'zga tashlanadi, ya'ni rul. Ko'rasiz, elektron rul bo'ladi. Chap tomonida cruise controlni nazorati, kontroli, o'ng tomonida mezyan. Bu da airbag, bundan tashqari bo'lmay karbonli jihozlari, bundan tashqari bezprovodli zaryadnik, mana kalsolik skors bo'ladi. Ham bunda zadni, neutral, driving, ya'ni yurish, bundan tashqari mexanik bor. Elektronik bor. Yurishnoy, elektronli, bu yerda bundan tashqari avtohold. Avtoholdni ham kimdir biladi, kimdir uni aytib o'taman. Avtohold, misol, svetofor turibsiz. Ya'ni dada turibdi. Mashina yurish rejimida. Tormozni bosganingizdan keyin mashina to'xtaydi. Qo'yib yuborsangiz yana yurib ketaveradi-ku. Agar avtoholt yoqib qo'ysa, tormozni bosganingizda mashina ruchnoydan ko'ra sal qisqaroq tormoz bo'ladi. Ushlab turadi. Gazni bossangiz ketaveradi. Xuddi shunday. I bu yoqda bar. I bundan tashqari bar konsert bor. Hozir ham bor. Bor. Barda yana xaridnikchasi bor. Xo'sh, bundan tashqari endi buni start stop knopka, ya'ni zavod qilish uchun zavod qilamiz. Ungacha buni ko'rsatib turamiz, qarang.
Bu adam hani klimat kontrolde, yani kondisyoner boşka havanın kına hamasını knopkaya bir alıcı olacak. Kuruyorsun böyle, sensör bir. Sensör bir, evet. Bunu basıp oturmuyoruz. Bir de sensör. Böyle. Hop, şimdi. Bu monitor, bunun Apple CarPlay, yani iPhone ile olsa, Android ile olsa, bir manolos ile bulan. Bundan taşkarı, bunda upgrade phone, yani sinyal start. Kendisi ekranımız hani. Bu mantamam, yani şoförde. 3 derecimde start, yani 3 derecim. Bu tamamı da, Lekin abdufu yo, endi buni minus desak bo'ladi, minus emas desak bo'ladi, chunki O'zbekiston sharoitida aslida abdufni qo'ygan yaxshi abagretdan. Chunki yozda bizda issiq havo ko'p bo'ladi, shunda sovutgan yaxshi. Nu uni plus minus tomoni yo'q. Xo'p, keyingisi bunda klimat kontrol mavjud, ya'ni klimat kontrol avto yozuvi bor deb ko'rsanglar, bu klimat kontrol bo'ladi, ya'ni avtomatim ichkaridagi havoni agar tashqari issiq bo'lsa sovutib beradi. Agar qorli joyda yoki qishda bo'ladigan bo'lsa ichkarini isitadi. Endi bu hozir ko'rinmaydi, mana bular yonadi, bo'lmaydi. Nechta xil rangda yonadi? Mana buni nasr ukasiga ko'rsatamiz. Mana boshqasi bo'ladi. Hammasi qora joy. Ekran, zvuk, yana sistema, hammasi shu. Hop, buni men hozir yonish rejim. Ritm deyiladi, ya'ni musiqaga bosib moslashadi, temasi, fondio temasi o'zgartiradi. O'zgartiramiz, mana bu teglar yonyapti. Endi hozir slishkim yorug', slishkim yorug' ko'rinmaydi aka. Endi buni biror kun kechki paytda olib obzor qilamiz, to'g'risini unda ko'rsatamiz. Mana temasi, ya'ni fondni o'zgartiradi. Siz shu yerda birov qilsangiz, o'zingiz mana moslaysiz, xohlagan rangingiz. Mana ranglar, любой rangga qo'ysa, bu rangga qo'shib turadi. Ko'chirib yoqish funksiyasini shu qo'zdim. Endi bunda 360 graus kamerani ko'rsatamiz. Mana panorama. Ko'rdingiz, mana bu hozir 2 dida. 2 dida olamiz, mana fonni qisman ichiga ochib. Endi mana kamerani bosamiz. Bu tomon, bu tomon, zadniy vid, yon tomon, ikki hammasi. Pultni tiniq ko'rsatdi lekin. Jack juda tiniq ekan, men boshqa mashinalarni ko'rganman. Bu bivajlarga o'xshashdan his qilaman. Zadniy kamera, zavodskiy. Tomini qarang, polji panorama deyman, bu ochamiz. Shtorkasini ochamiz, shtorkasini deydi. Mana shu. Endi unda lyukka emas. Lyukka bor. Lyukka yoqsa bo'ladi. Bemalol. I mana airbaglarni qarang. Bu yerda ham mana har bitta odam uchun passajirlarga alohida alohida airbaglar mavjud. I bundan tashqari aka mana oz bu yog'i o'tib ko'rsatamiz. Xo'p. Oyna. Yonadi chirog'i. Bu yoqda ko'zoynak qo'yish uchun. Endi mana bu tomonda. Bizda ham buni sen yonadi. Kechasi ochsam boshlaymiz. Lekin komfort jihatdan tracker komfortdan boshqa qanday muammosi yo'q edi. Men o'zim realni bunaqa bo'ladi deb o'ylamagandim. G8imiz ham bor, lekin undan ko'ra komfort buniki yuqori. Rahsat, lekin komfortiga saloniga bitta baho beringlar do'stlar, lekin rahsat. Kelib ko'rsalaringiz yaxshi. Hayron qolasizlar. Komfort. Endi orqa salonni ko'rsatib o'tamiz. Keyin orqa salon aka, sidenkalari qanaqa bo'ladi aka? Elektron. Sidenka mana kojinli perforator. Kojinli. I ham mana boshqaruv elektron. Ko'ryapsizmi? Elektron. A hozir bu tomonga o'tganingizda boshqa narsasini ko'rsam hayron qolasiz aka. Bu jakda shunchalik misol narxiga soyitmi, soyitmasmi degan savolni o'zingiz ko'rasizlar. Xo'p, endi orqa salonlarni ko'rsatib o'tamiz, qarang. Mana ya'ni kondisioner kontrol, defektor degan kondisioner bo'lmas, i bu yoqda mana USB port. Ko'rasiz, mana 5 vatli turadi. Xo'p, endi bu yoqda qarang, mana chiroq. Mana chiroqlari. Orqa salonchi, mana bu yoqda airbag bor. CCTV-si ham bor. Bu hamma joyda airbag bilan, ya'ni xavfsizlik jihatidan jack zo'r chiqadi. Endi aka bu tomonga o'tsangiz, men qo'shimcha funksiyalar ko'rsatib o'taman, ya'ni shofyor tomon. Shofyor tomonga o'tamiz. Qaranglar. Yaxshi. Mana bu mana qo'shlar ham yonadi do'stlar. O'ta yaxshi. Aka qarang, endi bitta zo'r fishkasi, bunga pamet sidini, ya'ni sidinani o'zingiz avtomatim o'ziga moslab turib qo'ya oladigan funksiyasi, qarang. 3 ta rezimni ishlaydi mana. 1 ketdi. 2. Buni o'zingiz moslab olasiz. Mana bunda moslab turib, setni bosib knopkani bossangiz mana cho'kadi, ko'rasizmi? Moslab. I mana bor, ya'ni mana bu padushkani ishirib beradi orqa tomonga. Bu ishlaydi. Komfort zo'r aka bunda. Komfort
komfort. Ben şahsen özümge yoktu maşine. Hop, indi. Bir hafta görüştü bitti, bana bir oldu. Ama oynadı, kontrolü, eşiydi, kedi, rejimler, hamas şuttu. Endi bunu narxini aytib o'tiray orada. Narxi 25 ming dollar. Endi so'mga chaqirgan bo'lsangiz, premierda 314 million 800 ming so'm to'lab, naqd. Xohlasanglar naqd, xohlasanglar Chase bankga o'tkazinglar. Bu farq. Endi keyingi mashinamiz oldi ko'rinishida ko'rsatilar ekan. Yaxshi, bu mashinalar keyin lashsha hayron qolasizlar. Endi bu narxiga boshqasiga nisbatan ancha arzon va qulay. Ko'ryapsizlar, aka, jack bu ham, ya'ni buni sedan variant. Xo'p, oldi oblisovkasi juda ham chiroyli, ya'ni debita qaraganingizda akulani tishlari bor-ku, xuddi shunga o'xshab chiqargan. Ya'ni endi face dragon, narsalar yo'q. Xitoylarda bilasiz, o'sha dragonga o'xshab chiqaradi, faralarini, boshqalarini. Bu jack G7. Buni ham motorini ostida 1.5 turbo motor i 150 ot kuchi bor. Bu rasxodi qancha? Birdaniga rasxodi. Buni rasxodi aka, agar danniga chiqsangiz, 6.5 ta 7 ta. Shahar ichida yursangiz 9 tagacha rasxod qiladi. Endi realni faktikidan saytgan yaxshida. 9 ta 8 ta rasxodi bor aka. Unga propan qo'ysangiz bo'ladi bemalol. Endi buni ham ko'ryapsizmi, mana kalsiya diskalari 17 ta razmerli. I disk vitom sistemasi bilan jihozlangan. Mana bu yoqda 215 ga 50 R17 bilan jihozlangan. Xo'p, endi bunda qarang. 360 gradus kamera yo'q. Bu endi minus sizdan bo'ladi. Masalan, Malibu'da u narsa yo'q-ku. Zatnivit kamera bor u. Lyuk o'zimizni Gentra'ga o'xshash. Gentra Monza bilan bir xil. Endi yon tomonlarni ko'rib turibsiz, juda ham chiroyli, qop-qora varianti bor. Buni oqi ham mavjud. Endi zo'rmasan ko'rsatdim. Ko'ryapsizmi? Orqasi bilan pog'onni ochiladi. Oynasi bilan ochiladi. Ha. Vidini qarang, mana moykadan keyin osuvlar ham tushib ketadi. Endi bagajni qarang, yashaysiz bak. Qaydandan uxlab, shu yerda uxlasa ham bo'ladi. Bemalol. I buni ham zinkasi yotadi, hozir ko'rsatsam qarab. Bu ham yotadi. Bu ham yotadi. Qaydandan qaranglar. O'sha zinkasi yotay ekan. Plus ana aka, spalni bo'lib qoladi-da mashin. Ana. Bu qancha joy kerak aka? Bir 2 metrlardan bemalol sig'adi. Zo'r lekin ekan o'sha. Mana zapaska balolari bida. Aba aka bu mashinani Abdurni ko'rgan, anu Monza olgan akalar Monzani sotib buni olaman deydi. Anaqana, chunki Monza bilan deyarli narxi bir xil aka buni. Ko'ryapsizmi, mana zatnivit kamera. Endi bitta narsa mana bu qapshib kelar qarang, vobshe Monza, Gentra, Pentra'larga qaramaysiz, realni buni ko'rgandan keyin. Orqada polni mana parkirolingiz. 4 ta parkirol mavjud. Deyarli barcha Xitoyda jack mashinalarda, mana mikroavtobuslarda bo'ladi, minivanlarda bo'ladi, hammasi orqada buni parkirolingiz mavjud. Zatnivit kamerasi. Keyin mana qoshlar yonadi. Ha, bular yonadi. Yonadi. Xo'p, endi salonlar. I bitta narsa qarang, eshikni yopilishini qarang. Hech qanaqa shaqir-shuqur degan narsa yo'q. Mexik yopiladi. Bunda xuddi shunaqa. Qarang. Shunga shart emas ular. Agar shunga qilsangiz, vobshe dahshat ketadi. Endi salonda bu yerda o'tirsan, ko'rsataman. Salonni ko'tamiz. Xo'p, aka qarang, juda ham keng. Malibu'da o'tirgandek bo'lasiz. Buni Malibu'ga qiyoslasangiz ham bo'ladi. No, narxi jihatdan Malibu endi komfort jihatdan ozroq yuqori bundan ko'ra, lekin Malibu'da bormasa bunda ham bor. Qarang, bu kaliti, ya'ni pulti. Bundan tashqari mana katta monitor, i bu yoqda rul, elektronni. Zavod haqida ko'rsatayapman. Bitta salonga baho beringlar do'stlar. Start stop i mana ko'ryapsizlar korobkasini, i bu yoqda tiptronga mavjud. Buni avarinkalari, i mana bu notekstural yurish rejimlari, ruchnoy avtoqold bunda ham mavjud. I monitorda qarang, juda ham katta monitor. Endi osh Android yozamiz. Bu Android bo'ladi o'zi jack ko'zining. Lekin bunga Android Auto yoki CarPlay bilmaganingiz ma'qul. Chunki bu Android bo'ladi, lekin programma o'zini qabulmaydi. Bu bitta minus. Endi plus minusni aytib o'tish kerak odamlar. Bunga faqat Android Auto bilan Apple CarPlayni ustanovka qilsangiz, ham telefoningizga ulasiz. O'sha yaxshi. Telefoningizga bu programma orqali bunga ishlab ketaverasiz. Endi buni ham yo'llari bor. Masalan,
programma ustanovka qilasiz, nu odamlar o'zi shaxsiy qila olmaydi. Xo'p. Endi keyingisi konteynerlarni hozir ko'rsatib o'tamiz sizga, mana bu yerda bo'lsamiz. Xo'sh. Bunda ham ya'ni apokrifik bor. Bilasiz, 3 daraja bo'lishi ham bor. Yine bana klimatı kontrolü, yani avtonu tutup basıp sırası uçmuyor. Stabilini, taş karayı sıkı karar, çıkarını klimatı mosluyor. Şimdi bunu basıp max. Vakit uçak yapıyorsun. Gitmiyor. Kansiyonu kadar. Oho, Allah. Samolam uçak üstüydü. Peki bitti derse, Monza'da bu derse yok. Kilometre kontrolü yani nasıl mı uzadı yok? İyi monitör diyeyim karın, vidde karın. Videom sorun. Arı oldu çıkıyor. Çıkardım ama tablosun karın. Al da gene. Kim ne çıkar resmi yapıyor? Hop, akıb bunlar uzay Spartan rejimde bu. Spartan rejim. Yani Spartan rejimde yuradı. Hop, bana bir adam nasıl gelsin pasın karın. Ben şu an bir su var, bir su var iyi bana, su koltuğunu okuyor. Başka yanıza konu okuyor çıkardım. Ama şu. Ozu bura avtomatik turbinle bo'lgandan keyin misol Malibu'da ham sport rejim yo'q-ku. Bu ham turbina. Bu ham turbina. Ozi gaz bosgandan keyin avtomatik bir 50-60 dan keyin turbona qo'shadi. Bundan keyin uch ketadi. Ha. Shizir. Ko'ryapsizmi? Juda ham zo'r. Xo'p, endi bu yoqda mana bunda yana bitta minusi besprovodni zaradligi bo'lmaydi. Aleki o'rniga yani USB porti bor ikkita. Portchasi bor. Mana karobkasi, bu yerda patsikarnik, mana bak. Nu, unga qiyoslagan bo'lsak, bunda lekin konteynerchasi bo'lmaydi. Bu yerda mana portchasi qo'yish uchun joy, mana o'zini kitobchasi. Kitobchasi, kinoda kitobchasi. Xo'p. Yana oynalar elektronik açılıp yapıladı. Ne oldu bu ya sizin kası? Adli Monza Gentra'ya okşayıp rüştü. Yani aldı geçti. Bir şeyiz başkız. Rüştü ya. Yerleri koca. Hı, bu koca bana. Perforatifli koca bu arada. Perforatifli koca. Yolları materyaldan işten gelip. Hop. Okey, şimdi bunu yine bitti. Kuley tomuna eri bak karimetti. Bitti bu arada. Bir arada bu arada. İyi bana. Yön tomunda bu arada. Yollar diyeyim bu arada. Hama tomunda eri bakı bu arada. Yani hasili tomundan Monza'da bitti airbag bo'ladi. Yo, ikkita bo'ladi, bu yoqda, yoqda. İyi bunda polni airbagni qoplab. İyi mana bu yoqda açib qo'yish uchun joyi bor, lyukni boshqarib, iyi mana mana bu yerda. Hamma shu. Oldi, qarab ketsam, lyukni qo'yib qo'yaman. Yaxshi, koja aka, mana bu. Koja. Pasmas emas. Qattiq koja. Endi aqlga o'tamiz, aqlga tomonlar bilan o'tiramiz. Hop. Aka mana bu orqa tomoni. Qarang. Mani bo'yim 1.80 bo'lsa bemalol o'tiraman. Boshim ham tegib qolmaydi, oyog'im ham mana qisirma unaqa qisib qolmaydi. Bemalol o'tirasiz. I bu yoqda mana yana chiroqchasi qarang. Orqa tomonda chiroqlari mavjud. I bu bunda ham mana konteynerda yo xohlasangiz yoqib qo'yasiz, xolasiz o'chirib qo'yasiz. I mana bunda ikkita. Bu yoqda mana ikkita port. Zaryadlash uchun bo'ladi. I bunda mana narigi G6 G6 da ham bor edi, ochib ko'rsatamiz, bunda ham bor. Adlar ko'rsatuvchi. Kitobchasi ham ko'rsatuvchi. Bazar. Mana Monza'dan farqlaydigan bo'lsa, Monza'da bu narsa. Mana orqa tomonlari, mana airbaglar, bu yerda airbag. Hamma tomonlamaga qulay. I yana bitta narsasi qarang. Bizning mashinalardan farqi, bizdagi mashinalar bilsam, hamma tegi joyi katta bo'ladi. Ya'ni ichib chiqib qolgan bo'ladi, bemalol o'tira olmaysiz. Ha, bunda kichkina qilingan, mana bemalol o'tirasiz bo'ladi. Ya'ni oyog'ingizni qo'yasiz, boshqa qilasiz, ko'tarilib qolmaydi. Orqada ham mana kolonkalar bor, pishalka, kolonka hammasi mavjud. Tomonlar ham bor. Keyin yana bitta narsasini qarang, mana bu pishkasi. Mana bu bosasiz tushadi. Biroq siz ko'tardi. Mana bu narsani boshqa mashinada ko'rmagandim. Bunda bor ekan. Yana bir pishkasi. Obunaysa yana bitta bu G7 ni yana bitta zo'r fishkasi qarang. Misol videoga satib o'rnatmoqchi bo'lsangiz, mana bu yoqda alohida yuz report chaqib qo'ygan. Uni bu yoqqa ulab, boshqa qilib prezidentga qarash hojat yo'q, shunday to'sirib qo'yasiz. Bo'lma. Zo'r fishka. Endi eng asosiy pik nuqtasi buni narxi qancha? Ya'ni Monza bilan solishtiryapsizlar, u qilsa, bu qilsa narxini aytinglar deyapti. Ko'pchilik narxi 253 million so'mda. Xohlasanglar 20 ming dollar atrofida bo'ladi.
Endi 20 ming dollarga buni olgan yaxshimi yoki 19,5 ming salkam 20 ming dollarga Monza olgan yaxshi? Endi u tanlov sizlarda. Monza, Gentra yoki bu. Qaysi tanlov o'zingizlar xohlaysizlar? Abunosa Premier 25 ming atrof. Men buni komfort bundan ko'ra qulay, i boshqa mashinadan ko'ra ancha qulayroq variantdir. Xohlaysizlar 214 million 800 ming so'mda. 253 million so'mda. Premier 20 ming atrofi, Premier 25 ming atrofi. Xuddi shu. Agar xuddi shu mashinalarni sotmoqchi bo'lsanglar, sizlarga to'lov usullarini aytib o'taman. Xohlasanglar 100% naqd to'lov, xohlasanglar Cheres Bank avtokredit qilib olsanglar bo'ladi. Ya'ni biz sizlarga dogur beramiz, birlamchi bo'ladi. Bankka borib dogur berasizlar, ikkilamchidan ko'ra ancha arzonroq foizda bankka kredit chiqarib beradi. I garantiyasi kelamiz. Garantiyasi 3 yil yoki 100 ming probek garantiyasi bor. Bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Keyin aka, bularni nechta xil ranglari bor? Ikkalasini ham oq qora ranglari mavjud. Oq qora ranglari. Narichida faqat bu hozir oxirgi partiyalari xabaringlar bo'lsa 1-apreldan boshlab mashinalarni olib kirishga qanaqadir bir cheklovlar qo'yildi. Endi mashina olib kirish ham qiyinlashadi, endi narxlar ko'tarilib ketdi. Hozir bular asadkada turgani uchun shunaqa narxlarda. Hozir xarid qilib qolishga ulguringlar, ertadan keyin olmoqchi bo'lsanglar aniq narx ko'tarilib ketadi. Misol bu 250 ming bo'lsa, kamida 300 ming ko'tarilib ketib qoladi. Narx oshadi. Chunki tezroq xarid qilsanglar sizlarga yaxshi bo'ladi. Kattakon rahmat aka sizga. Obunachilarimiz kelishadi, albatta chiroyli skidkalar. Endi obunachilarimiz hozir biz Samarqand filialidamiz. Samarqandliklar bo'lsa, bu tomon mana vakansiyamiz ko'rsatib o'tamiz. Samarqand City ga tushib ketish. I mana o'ng qo'lda biz avtosalon. Bu yog'i qarshisanga boshqa tomonga chiqib ketish mana. To'g'ri. Qarshi, qarshi. Bu yoqda mana metan zapravka, i bunisi mana. Bu tomon Toyloq quruq. Metan zapravka bormani bilan, bu ham to'g'risida. Toshkent Motors avtosalon joylashgan. Pastdagi raqamlarga aloqaga chiqsanglar, biz 100% savollarga javob beramiz. Agar qanaqadir kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'rab qolamiz. Sizlar bilan Farhod va Abir Samarqand kanal. Katakon rahmat aka. Mana bemalol tashrif buyurishingiz mumkin. Sketkalar, bonuslar bizga kanal uchun chiroyli narxlar bo'ladi. Qanday bo'lasizlar?